اسلام یلدوزی کنند دنیاگه مکمل نگاه ای آتا ای آنه دیگه نکنند اولین بلن قزینگه اگر آیلس بحلی بولشنو خاهلی دیگه بسین دیگه نکنند الهی ده درس اتکن mana qizlarimiz o'g'illarimiz mana hunar o'rganadi qiz ha desa tort pishirgani boryapman deydi o'rganadi ha desa chevarchilikka boryapman o'g'limiz ha desa hunarga boryapman hayotida kerakda endi chunki qiz bolani borgan joyida o'zi uchun oladigan bahosi nimasi bilan bo'ladi u qulog'iga taqib olgan ballag'i bilan bo'ladi yo qo'liga qo'yib olgan laki bilan bo'ladi yo lovini ishirib olgani bilan bo'ladi yo'q un bilan bo'lmaydi bahosi kelindi mana shu yerda o'tirgan kelin olganlar bizga hali kelin olganimiz yo'q kelin olganlar keliningizga nima bilan bahoni qo'ydingiz odob axloq madaniyat tozalik tartib intizom pazandalik chiroyli muomala g'ayrat shijoati bilan ha besh kelinimga dedingiz nimaga u uyquchi emas u sahar turadi u yolg'onchi emas u chaqimchi emas u taom tayyorlaganda chiroyli va lazzatli tayyorlaydi yuvib kelgan piyalasidan badbo'y latani yuvindini yeydi kelmaydi hamma yoq toza turadi intizom bilan turadi chiroyli turadi ha unday kelinni hamma havas qiladi unday bo'lishi nima qilish kerak o'sha kelinga munosib o'g'ilni tarbiya qilsak xudo beradi shu og'zidan nosi bilan uxlab qoladigan o'g'limiz bo'lsa qanaqasiga unga chiroyli pokiza kelinni xudo beradi bor deydi sani sasiyotgan og'zingga deydi o'shanga mos kelin keladi deydi endi yuraveradi keyin kim yomon kelinim yomon yo'q kelin yomon bas kelining qanaqa bo'lsa o'g'lingdan ko'r deydi bitta joyda shu masalani qilsak kimdirlar tahlil qilib yo u bu deb yo'q bu bor gap bu mani gapim emas kelining qanaqa bo'lsa o'g'lingdan ko'r bu nima degani uylayotgan o'g'limiz bu degani kuyov bola o'zi ota onasini bir tiyinga olmasa kelgan kelin qanaqa qilib qayna qaynatasini hurmat qiladi u ham bir tiyinga olmaydi o'zi kuyov bolada poklik bo'lmasa tozalik bo'lmasa bunday odam oldiga kelsa ko'zi achishadigan darajada sasib yotsa patinka bilan uyga kiradigan bo'lsa tozaligi yo'q bo'lsa kelin qayta toza bo'ladi bir kun pilisos qiladi ikki kun pilisos qiladi uch kun shipiradi oxiri deydi shu shunga moslangansiz o'zi deydi kelib yo patinkasi bilan yo paypog'i bilan tap tashlab uxlab yotaversa kelin qayerda unga poklikni ta'minlab beradilar bu makiza alishtirib oling uzilib ketaydi bitta bu desa bo'laveradi kiyaverursin kelin ham oxiri aytadida ha shu bo'lish shu ekan deydi bo'ldi tamom ana kelining qanaqa bo'lsa o'g'lingdan ko'r degani shu bo'ladi o'g'limiz ota onani bu degani siz bilan man misol o'g'limiz bo'lsak siz bilan man bo'lgan ota onani boshiga ko'tarsinchi kelin darrov shakllanadi to'g'ri to'xta deydi bu otasi onasi uchun deydi bu tikka turvoradi deydi agar man jicha hurmatsizlik qilsam deydi bilasanmi nima bo'lasan falonchi deydi hurmat qil deydi ana o'g'il kelining qanaqa bo'lsa o'g'lingdan ko'r degani shu bo'ladi nimadirmish kelin aytyapti o'zi ochiq o'zi telefon o'ynab yotibdi deydi erim deydi dada buvisi chaqirsa uxlayapti deb qo'ydirkan qovog'ini solib kelinga ham bu qo'l keladimi qo'l keladi endi nima deydi aytadiki ey o'g'lidan qizidan xafa bo'layotgan deydi xafa bo'lma deydi er xotin bir biringga qarab bir biringdan xafa bo'l deydi bolangni san buzgansan deydi o'zi asli olloh rasululloh alayhissalom hadislari bor kullu mavludin yuladu ala fitratil islam har bir tug'ilgan go'dak islom fitratida islom doirasida musulmon bo'lib tug'iladi zo'r shaxs bo'lib dunyoga keladi uni oila muhiti ota onani tutumi katta bo'lgandan keyin topgan o'rtoqlari atrofdagi muhit bolani yo yaxshi tomonga yo yomon tomonga o'zgartirib oladi bu nima degani bu degani uyda 2 yosh 3 yosh 5 yosh bo'lib shakllanayotgan bolani oldida er xotin bir biriga baqir chaqir qilib urishib tepishib so'kishib ba'da buvisida erini qarg'ab ba'da dadasi xotinini qarg'ab shunaqa bo'lib shakllangan oilada katta bo'lgan bola kim bo'ladi ilonni bolasi ilon chayanni bolasi chayan bo'ladi dada butun rolni boshqaruvni buvaga berib qo'ygan bo'lsa uni ko'rib qiz katta bo'lganmi u ham man buvamdaqa bo'laman deydi hamma pul buvamda tursa dadam to'yga ketyapti buvamdan pul olsa to'yanaga osh ochirib kelganda 150 ming bersa 100 mingni bersa yana yalinib 50 ming so'rasa bu zo'r deydi man ham erimni qo'lga olaman deydi islom yulduzi kanali dunyoga mukammal nigoh ey ota ey ona degan ekanlar o'g'ling bilan qizingga agar oilasi baxtli bo'lishini xohlaydigan bo'lsang degan ekanlar alohida dars o'tkin mana qizlarimiz o'g'illarimiz mana hunar o'rganadi qiz ha desa tort pishirgani boryapman deydi o'rganadi ha desa chevarchilikka boryapman o'g'limiz